Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun biz sizlar bilan mana shu uyim распаковка чек qilamiz. Давайте, katta qaranglar. Mana shunaqa anaqalar bor. Mana buni kechqurun ko'rsanglar, qo'rqib ketasizlar. Umuman qara, mana o'zim qurdim. O'zimcha televizorim bir, короче. Okey, mana qaranglar. Bu yerda pastida uyim bor. Hozir qarang. Uy bor bu yerda. O'zim qurdim. Albatta yomg'ir yog'adi, shuning uchun suv ichadi, shuning uchun tomchi bo'lib tushadi. Mana bitta qanaqadir uy bor, keyin ko'rsataman shuni. Okey, yana kiramiz. Sandiqqa qarang. Yotadi. Sandiq, hech narsa yo'q. Hozir огород ko'rsatamiz. Печка. Печка ni hech narsa yo'q. Bunaqa верстак. Yo'q, tepada. Okey. Voy. Mana tarvuzim katta bo'libdi, tarvuz katta bo'libdi. Блин. Tarvuz pishibdi. Okey. Bunaqa qilsa olinmas ekan. Man olinadi deb o'ylab bosib yotibman ming marta. Jinniligim tutib olganday. Mana shu yerdan Shunaqa chiqib, mana shunaqa qilib yopib ketishimiz kerak. Обязательно, masalan, zombilar turadi. Hamma iflos yo'l berish kerak. Nima boyga joy? Okey. Короче, Kiramiz. Anaqalar turadi. Bu yerda hech narsa, sandiqda hech narsa yo'q. Sandiqda turadi, bu yerda lekin hech narsa yo'q. Давайте katta qara, hech narsa. Ishonmasanglar qarang. Ko'rdinglarmi? Hech narsa. Keyin mana shu chiroyli qanaqadir manga o'zimga yoqib ketdi. Mana bu yerda zinalari. Вообще, mana bu yerda lava bor, qo'yib qo'yganman. Uzoq ketib qolsam ko'rinishi mumkin. U yerda o'zimcha mashinamni bir baloda qurganman, lekin dabdala chiqqan. Mana ko'rib Mashinada, mashinada bo'lmaydi. Qanaqadir piramida tushib ketishimga sal qoldi. To'xtab turib, mana shu yo'lga qilib qo'yamiz. Nima bugun ularga kunim. Okey. Qaralaring. Qaranglar. 5mi? 5mi deb degan. Okey, davom etamiz. Qaranglar. Umriyat. Nimadir sindirdim. Qaranglar. Mana shunaqa, короче, chiqib ketamiz. Man sizlarga tekmanni o'chirib ko'rsatmoqchiman. Zo'r aralashib ketdi. Ko'rsatmoqchiman. Mana. O'ziyam yurish. Mana yo basseyn. Okey, qanaqadir basseyn qurganman. Keyin mana bu eng zo'r joyga keldik. Qaranglar, qaranglar. Mana shunaqa mundoq tushib ketadi-da, taqqa tushadi. Mana bunaqa qilib turib, mana ichiga o'tib turib, bundoq chiqadi tepani bosib, ko'rdinglar? Zo'r deb mana shunaqa chiqasiz, keyin bitta blok sindirib qo'yishingiz shart обязательно. Oxiri chiqolmagan ekan, asabim buzilib ketdi. Man sizlarga yana qayerda ko'rsatishim kerak, esimda yo'q. Bilmadim. Endi sizlarga tepadan qanaqa ko'rinishini ko'rsataman. Mana shu to'lib ketishimga sal qoldi. Uyim shuncha narsa buzilib ketardi, lavada yonib kul bo'lardi. Okey, давайте. Mana shunaqa ko'rinishi. Mana ko'rdinglarmi? Qanaqadir chiroyli, o'zimga yoqdi, bilmadim. Ну, нормально. Agar o'xshasa, farqi yo'q. O'zimcha sizlarga truк qilib beraman, qanaqadir. 2-3 marta qilib ko'rdimda, shunaqa. Qaranglar. 2-3 marta shunaqa qilib ko'rdim, shu taxtalar qo'yib. Igorga taxtalar olish kerak. Bundoq tashlayapman. Yo'q, bu yerdachi anaqa ko'rinib turadi, qarab turadi. Pastroq joydan boshlayman, mana shu yerda anaqa qilishim. Короче. Voy, o'lib qoldim. Блин. Yo'q, boshqatdan boshlaymiz. Boshqa joyga qo'yish shart. Bu ana. Bu asabim buzilib ketdi. Уже ketishyapti. Keyin man sizlarga birpasda bye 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 deb tashladim. Bye guys, do'stlar, keyin ko'rishamiz deyman hozir. Keyin man sizlarga trik ko'rsatib olay, bitta narsa ko'rsatib olay, keyin shunaqa deyman. Man mashinani sizlar ko'rinishi. Ana quyosh botishini qaranglar. Pushti chiroyli chiqibdi. Ham chiroyli ko'rinadi shunaqa payt. Ertaman sizlarga hozir. Qilasiz. Chiqib bo'lmayapti. Ana, endi buni bosamiz. Ko'rdinglarmi? O'g'rilar, shpionlar kirib qoladi-da. Shunaqa qilib ketadi. Yo'q, tushib ketishimga sabab. Yo'q, sabab. Блин. Endi uxlaveramiz. Zo'rga uydan qaytib chiqsam, sizlarga bog'imni ko'rsatdim, o'shaning Okey. Endi bye. Xullas. Короче, do'stlar, bye guys, do'stlar, xayr. Keyingi ko'rishguncha videolarda.